O'zbekiston madhiyasini kim bastalagan? O'zbekiston madhiyasini Mudarris. Dunyodagi eng uzun daryo qaysi? Amudaryo. Nil daryosi. 1 metrda nechta santimetr bor? 100 santimetr. Quyosh sistemasida nechta sayyora bor? Adashmasam 7ta, lekin Plutonmi bittasi chiqib ketgan. Eng tez uchadigan qush qaysi? Burgut bo'lsa kerak yoki lochin. Magnit nimani tortadi? Temir tortadi. Suv qaysi haroratda qaynaydi? 60-70 orasida. To'g'ri javobimiz 100 gradus. Qaysi hayvon eng tez yuguradi? Gepard bo'lsa kerak. Qaysi a'zo o'zini tiklay oladi? Jigar. Yer quyosh atrofida bir marta aylanishi uchun qancha vaqt ketadi? 165 kun. Qaysi meva vitamin C ga eng boy hisoblanadi? Limon, ila apelsin. Inson miyasi tananing qaysi qismini boshqaradi? Butun a'zosini boshqarsa To'g'ri. kerak. 1 kilogrammda necha gramm bor? 1 kilogrammda 1000 gramm. Nima ho'l bo'lsa ham suvga botmaydi. Bukay boru oq. Yo'q. Qaysi hayvon suv ichmasdan yashay oladi? Umuman suv ichmasdanmi? Tuya. Qaysi hayvon yuragi eng katta hisoblanadi? Oyog'i bo'lsa kerak. Inson umrining qanchasi uyqu bilan o'tadi? 3dan 1 qismi umumiy olganda shunaqa. Nima ho'l bo'lsa ham suvga botmaydi? Tuxum bo'lsa kerak. Yo'q. Inson tanasida qaysi a'zo o'zini tiklay oladi? Do'stlar bir-birini shunaqa chaqiradi. Jigar. Jahon School. Salohiyatni kashf etamiz.